Salom, Alfa Umr obunachilar, do'stlar. Xo'p. Bugun DBBet kontorasida pul ko'taramiz. 10 million bor. Xo'p. Boshlanishiga Patetnetga kiramiz. Xo'p, Patetnet yaxshi o'yin, do'stlar. Xo'p, qaranglar, Patetnetga DBBetda, xo'p. Minimal balans 10 million, minimal 3000 so'mdan bosamiz. Xo'p. Shuni 3 marta bosamiz. Shuni orog'i tushmashi kerak. Xo'p, 1. Xo'p, tushib qoldi. Короче, 2 marta 3 ushlamish. Voy, блядь. 7lar tushib qolyapti. Ko'rib turibsizlar, do'stlar. 7 tushmashi kerak edi. Xo'p, 1, 2, 3. Yaxshi. Endi oz ko'ramiz, do'stlar. Xo'p, 1. Xo'p, tushib qoldi. 1. Xo'p, 2, 3. Yaxshi. Hamma o'zini hisobidan kelib chiqqan holda ursin endi. Xo'p, 3 marta 3 marta uramiz. Endi qaranglar. Xo'p, balans 250 dan uramiz, do'stlar. Xo'p. 1, 2, 3. Xo'p, balans ko'tarildi. Xo'p, endi yana bosamiz, do'stlar. Minimalka. Qaranglar, 1. Endi bitta taktika qilib ketamiz shu yerda. 5lari kutamiz, do'stlar. 5, 5. Xo'p, qaranglar. 5 ni kutamiz. 5lar chiqqandan keyin yaxshigina taktika bo'ladi, do'stlar. Xo'p, buni bir kunda bir marta qilasizlar. Короче, xo'p, 4 4. Xo'p, yo'q, 5lar kerak bizga. Xo'p, 4 4, 4 4 tushdi, yo'q. Boyagi o'rgatganimni bir kunda bir marta qilasizlar. Xbet, Linebet, Melbet farqi yo'q. Любой kontorada faqat bizda promokod ro'yxatdan o'tib o'ynasanglar o'xshaydi. Xo'p, asosiy Xbet bilan DBBetda o'xshaydi 100%, do'stlar. Ekranga chiqarib ketaman promokodni. Shundan ro'yxatdan o'tib o'ynasanglar bo'ladi. Telegram kanalga ham o'tib stavkalardan foydalanishlar mumkin. Alfa Kazino desanglar chiqib keladi. Joy tashlamasdan. Xo'p, yo'q. Kutamiz, do'stlar. Xo'p. Xo'p, yo'q. 5 u 5lar kutamiz, do'stlar. Pul, короче, yutqazmas uchun. O, ana do'stlar, chiqdi. Ana endi догон bilan ushlaymiz, do'stlar. Xo'p, 192 mingdan 1, 2, 3. Mana chiqdi, ko'rdinglarmi? 5 u 5 dan keyin 3 martada chiqdi, do'stlar. Xo'p, ana endi minimalkadan, xo'p, sizlarga endi 1 u 1, 5 5 и 1 u 1 da chiqadi, do'stlar. Xo'p, kutamiz, do'stlar. Xo'p, bosamiz, bosamiz, chiqadi, do'stlar. Sabr faqat, minimalkadan o'ynasanglar chiqadi, do'stlar. Xo'p. Yo'q hozircha. Xo'p. Xo'p. Qani, tomosha qilamiz, do'stlar. Bitta like bosib qo'yamiz, do'stlar. Kommentariya yozib ketamiz. O'z fikringizni bildiringlar, do'stlar. Xo'p. Yo'q, hozir ham yo'q, hozir ham. Voy, блядь, chiqib qoldi. Voy, yaxshi, 5 u 5 chiqdi, do'stlar. Ana endi qaranglar, do'stlar. 96, 192 mingdan endi догон qilamiz, do'stlar. Xo'p. 384 ga chiqazamiz. Xo'p. Yo'q, догон qilib chiqazaramiz baribir. Xo'p, shunday o'tkazamiz. 1 u 1 chiqdi-ku. Endi chiqdi. Masuka. Xo'p, endi balandga. Xo'p, bitta qilamiz. Ko'rdinglarmi? 1 u 1 bilan 5 u 5 ta chiqadi, do'stlar. Xo'p, qaranglar. 3 marta minus yo'q, chiqmadi. Endi qaranglar, balandga 3 marta minus ushlaymiz, do'stlar. Xo'p, yo'q. 1 chiqdi minus, yo'q, chiqmay qoldi. 1 chiqdi, do'stlar. 2 chiqdi. 3 yo'q, chiqmadi, do'stlar. 1, 2 yo'q, chiqmadi. 1, 2, 3. Mana endi bitta buyoqqa o'tkazamiz. Bitta догон qilamiz. Yaxshi. Xo'p, ana endi bu yog'iga 384 dan, xo'p, 768. Yaxshi. Xo'p, minus, qaranglar endi. Endi ozga o'tkazamiz. 1, 2, yaxshi chiqdi, do'stlar. Ana endi bu yoqqa 1, 2, 3, 4 chiqdi, yaxshi. Endi 7 ga uramiz. 1. Четкий. Нормальный, do'stlar. Men o'rgatgandek qilinglar. Xbet kontorasidan yoki DBBet kontorasidan Vikrom promokodda ro'yxatdan o'tib o'ynasanglar o'xshaydi. Xo'p, endi qaranglar. 7 chiqqan bo'lsa, balandga uramiz. Xo'p, yaxshi. Endi ozga uramiz, do'stlar. Xo'p, догон qilib o'ynaymiz. Yaxshi, mana do'stlar, догон hamisha yutadi. Xo'p, 1, 2, 3. To'rt. Voy, бля. Besh. Og'ziga bitta o'tkazamiz balandga. 3,5 million. Go. Yaxshi. Ko'rib turganlaridek, yaxshi, do'stlar. Xo'p, ana endi ozga emas, balandga yana bitta sakratamiz. Endi ozga uramiz. Xo'p, yaxshi. 13 million 3 778 500 5800 so'm foydadamiz, do'stlar. Xo'p, qaranglar endi. Ozga, 7 ga 48 ming, bitta, 98 ming, ikkita, xo'p, 4 4 uramiz. Yo'q, 384, yo'q, yana bitta 384, yana bitta 384 chiqdi. 14 million, ko'rib turibsizlar. Xo'p, shu yerda oralig'ida oz kam chiqdi, oz. Xo'p, ikkita, xo'p, yana bitta. Endi 96 ming, yaxshi. Endi balandga 96 ming, yaxshi. Yana bitta 96 ming balandga догон, догон. Xo'p, shuni oralig'ida yana bitta bu yoqqa. Endi bu yoqqa bitta qochiramiz. Yana 384. Xo'p, 700, yaxshi. 14 million 900 foydadamiz, do'stlar. Xo'p, endi minimum qaranglar, 7 ni ushlaymiz endi. 7 ni ushlaymiz minimumdan. Xo'p, yo'q. Minimum qilib bosamiz. Men aytgandek qilinglar, do'stlar. Xo'p, yo'q. Har ikkitada догон. Chunki 7 chiqishi endi qiynaladi. Xo'p, yaxshi. Endi shu yerga bitta ozga, endi balandga 48 dan 96 dan, xo'p, yaxshi. Yana bitta baland. Yana bitta baland. Чётки 15 million choqillatdik. Xo'p. Ko'rib turgan bo'lsanglar, endi 12 mingdan balandni ushlaymiz. 3 ta minus. Xo'p, ikkita, yo'q. Xo'p, bitta, ikkita, uchta. Ana endi bitta 12 mingdan 6. Xo'p, yaxshi. Endi 96 ga chiqazamiz. Endi ozga ushlaymiz. Qaranglar, ikkita, xo'p, chiqib berib qo'ydi. Xo'p, chiqib berdi. Xo'p, endi balandga. Qaranglar. DBBet kontorasi, Xbet kontorasi yaxshi kontora, bilsanglar. 15 million 700. Endi ozga bitta, balandga bitta, ikkita. Xo'p, endi догон. Bu yoqqa bitta uramiz. Xo'p. 768 15. Xo'p, yaxshi. Чётки, do'stlar. Bitta endi chiqib yuboramiz. DBBet kontorasi, ko'rib turgan bo'lsanglar, mana asosiy hisob, boshqa narsa emas. Hammasi ishonchli. Xo'p. Qaysi o'yin? Apple Fortune'ga kiramiz. Apple Fortune'ga ham bitta taktika qilib ko'raman, do'stlar. Qaranglar. 3, voy, бля. Qaranglar. 3 4 2 5 1 3. Voy, бля. Yana bitta qaranglar. 5 4 3 2 5 1 3. Xo'p. Yana qaranglar. 3 4 2 5. Xo'p, догон qilamiz. Bitta bosamiz, bo'ldi. 3 4 2 5 1 3. Voy, chirigan гандон, chiqamiz. Xo'p, yana Patettiga kiramiz. Patetnetga kiramiz. O'zi asosiy bizni Patetnetdan soqqa qilyapmiz. Xo'p. Догон qilib bitta kattaroq summa chiqib ketamiz. Qaranglar. Yaxshi. Ozga endi qaranglar. Xo'p. Xo'p. 7 chiqdimi? Xo'p, endi 192 dan balandga urdik. Ozga uramiz. 1 3 ta minus. 384 dan 1 2 768 1,5 million choqqilladik. 16 million. Xo'p, shuni oralig'ida endi baland. Oz. Oz, yaxshi. Endi baland. Endi oz, qaranglar. Choqqilladik. Bugungi video shu Patetnetdan normali soqqa qilish, o'yinni aldash, do'stlar. Mana aldaymiz. Endi baland ko'ramiz. Xo'p, догон. Догон chiqdik. Нормальный. Sekin chiqaveramiz endi ozga. Xo'p, догон, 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 cho'qqillatdik. Догон bilan yutasizlar, do'stlar. Без догон yutqazasizlar. Xo'p, qaranglar, bitta bu yoqqa yutamiz, endi ozga yana. Yaxshi. Endi qaranglar. Минималка 3000, 7 ni ushlaymiz, do'stlar. O'yin faqat past, tepa qilib qo'ysak ham bo'lmaydi. Hozir ushladik, yana bitta ushlaymiz 6000 so'mdan. O'yinni sal chalkashtirib turmasanglar, sirimizni bilib qoladi. Xo'p. Xo'p. Ekspert DBBet kontorasi, do'stlar. Xo'p. Vikron promokodidan ro'yxatdan o'tib o'ynasanglar, нормальный sovg'a qilyapsizlar, do'stlar, ko'rib turgan bo'lsanglar. Xo'p. 12 mingdan choq, yana 12 ming choq, 24 ming choq, yana bitta choq. Endi 96 mingdan bosamiz. Догон qilib, bitta kattaroq summa ilib chiqib ketishimiz kerak. Bo'yniga вешалка qilib. Xo'p, bitta bosamiz, yaxshi. 18 million. Bitta chiqamiz. Shu videomiz ko'rsatib turgandek soqqani bosamiz.